Bir qoraqalpoq hojisi Makka Mukarramaga ziyoratga boribdi-da, o'zbekni qidirib, musulmonni qidirib, shunday bir bitik bitgan ekan. Qalpog'ing adashdi, to'ning adashdi, pichog'ing adashdi, kiming adashdi? Makkani muqaddas ko'chalar, qoraqalpoq ining adashdi. Bo'yingni bir ko'rsat, orlisan o'zbek. Javob ber, qaydadir Mashrabni boshi? Nechun Nodirani ko'zida yoshi? Usmoning, Cho'lponing bitrating qani? Bu yilni shunchalar ko'pmi bardoshi? Odilo xalqim, yo'li oq xalqim, yolg'on dumoqlardan dumoqchoq xalqim, oqarib ketdi-ku dengizlaring ham, ortingga bir bor qayrilib boq xalqim. Boshingga oppoq qormisan o'zbek, yo'lingga tushib ol, bormisan o'zbek? Bel bog'ing belingda, urking o'zingda, ayoling bo'shamas beshik boshidan, erlaring o'rinli, burking o'zingda, yo'lingga tushib ol, orlisan o'zbek, bo'yingni bir ko'rsat, bormisan o'zbek? Ey, yasha, rahmat, rahmat, otangga rahmat. Libosimni.